Kottejcha okili, yer narxidan ham ancha arzon, kulgili narxda qo'yilgan obyektimizni sizlarga havola etamiz. Yangi Hayot tumanini eng zo'r landshaftli mahallalaridan birida joylashgan ushbu obyektimizni to'g'ri manziliga to'xtaladigan bo'lsak, qadrli do'stlar, Indeks savdo majmuasidan atigi 3 kilometr, Yarmarka bozoridan 4 kilometr, katta trassani yuzidan 250 metr, o'zini yo'lini yuzida joylashgan ushbu obyektimiz угловой tushgan. Fasadlariga to'xtaladigan bo'lsak, 21 ga 15 metr tashkil etadi. Umumiy maydoni 3,2 sotok maydonga ega. Yashash maydonlari 65 kvadratdan iborat. 3 ta xona, alohida oshxona, санузел va прачечный, котельный xonalari ham qilingan. Endi bo'lsa самозахват iga to'xtalamiz. Yangi Hayot Chortoq mahallasi, Bog' ko'chasida joylashgan ushbu obyektimizni alohida самозахват iga to'xtaladigan bo'lsak, juda ham уникальный tushgan, ya'ni alohida qilingan 0,6 sotoni tashkil etadi. Xohlaganlar uchun garaj, sex yoki alohida o'zinglarni kichkinagina, оптимальный bo'lsa ham tijoratinglarni yo'lga qo'ysanglar bo'ladi. Hovlimizni ham joylashuvi juda ham qiziq tushganda, bu yoqdan bo'lsa Chortoq mahalladan kelaverishimizda to'g'ridan to'g'ri бетонка trassaga olib chiqib ketadigan yo'lni yuzida joylashgan. Бывший совхоз zavodi yo'lni yuzi, Kamol Constructionni orqasida, автобусная конечка ni yonginasida, infrastrukturani o'rtasida joylashgan ushbu obyektimizni narxiga to'xtaladigan bo'lsa, 76 ming AQSh dollari belgilandi. Yana sunnatiga muvofiq kelishiladigan joyi bor, qadrli do'stlar. Ko'zinglarni qisinglar, ushbu obyektimizni xarid qilmasanglar, xato qilgan bo'lasizlar. Sog' bo'linglar.